Aka, har tomonga savol. Kechagi jang shu qanaqa bo'ldi? Keyin mana Fahrat Chimayev ham o'zini istoriyasiga qo'yibsiz. Na. Tabriklagan bo'lsa kerak, chunki birga o'sha yerda mashg'ulot o'tkazgansizlar, baribir ham sportchini влияние si bo'ladi. Qo'ysangchi. Kecha tabrikladi xotamni, kecha gaplashdik, xotam tabrikladi. Bu ham hamma kutib o'tiribdi, shu UFCga o'tib, UFC chempion bo'lishini. Bo'ldi, tafsilotlar shu, bo'ldi. UFC kuzatadimi sizlar anaqalarni kuzatadi deb o'ylaysizlar? Bu auditoriyaga bog'liq, kuzatish albatta kuzatadi. Agarki kecha ham intervyuda gapirdim, inson mashhur bo'lsa, u inson orqasidan ko'p odam, oddiy tushuntirsa, kuzatsa, layk bossa, nimadirlar qilsa, inson mashhur bo'lsa, avtomatik albatta ko'radi. Shans ko'payadi. Конечно, albatta, 100%. Lekin kecha yana bitta narsa gapirib demoqchimiz, hech qanaqa media jangchilarsiz ham kechagi turnir a'lo darajada o'tdi va просмотр lar bo'yicha oshdi. Да, albatta. Mana shu har xil ligalarni просмотр lar bo'yicha bu reyting judayam baland. Demak, hech qanaqa shoularsiz ham sportchilarni reyting qilish mumkin. Albatta, haqiqiy jangchilar ham hamma narsa qilib beradi. Bu lekin shou deganda ko'pchilik noto'g'ri o'ylab qoldi. Типа gap, gap, trash talk, urushib ham shou qilsa bo'ladi. Urush ham как бы шоу, просто уровень надо показать. Daraja. Bo'ldi.